Qadim zamonda bir kulbada donishmand yashardi. U boriga shukr qilib yashar, taqdiridan hech ham nolimasdi. Kunlarning birida u bozorga bordi. Donishmand bozorni aylanib qaytgunicha kulbasiga o't ketdi. Qo'shnilar donishmandning birgina toni bilan etigini saqlab qolishdi va daryodan chelakda suv olib kelib, o'tni o'chirishga harakat qilishdi. Bu arada donishmand bozordan qaytib keldi va odamlar olovga suv sepib o'chirishayotganini ko'rdi. Donishmand qo'shnilari olovdan saqlab qolgan ton bilan etikni oldi-da olovga otdi. Uning bu ishidan qo'shnilari hayron qoldi. Shu payt chaqmoq chaqib yomg'ir yog'a boshladi. Odamlar olovga suv sepishdan to'xtadi. Yomg'irda olov o'chayotganini ko'rgan donishmand esa chelakda suv olib kelib kulbasiga sepa boshladi. Buni ko'rgan odamlar battar ta'jublanishdi va nega bunday qilayotganini so'rashdi. Men taqdirimdan hech ham nolimayman. Hayotimda olov paydo bo'lsa, olovga, yomg'ir paydo bo'lsa, yomg'irga yordam beraman. Qish kelib sovuq tushkunicha ton bilan etik topiladi, deb javob berdi donishmand.